yangi yil ham kirib keldi yil boshidan tantana inson qadri ulug'lash va yana faol mahalla ta'limda ko yangiliklar ilg'or qadam tashlandi 38 maktabda tabiiy fanoylik boshlandi maktabimiz go'zal qilib ko'rgazmaga boyitdik mahorat darslar ila hamkasblarni shod etdik biologiya hayot haqidagi fan deya biolog ustozlarimiz rosa kuyib yondi. kitob deysizmi hayvondan insongacha go'zal qilib devorga <laughs> jonli rasm soldi ya fizika ham qiziq fan jalb qiladi o'ziga qonunlar bo'ysunadi fiziklarning so'ziga kimyo mo'jizalarga boy fan deymizku ammo kimyosiz yechilmaydi turmushda hech muammo xullas maktabimizda fanlar so'zga chiqishdi sizga yoqsa layk bosing ayamangiz olqishni mavjud fizika fan ham etgan olis o'tmishdagi bobolarimiz bu fanning sirlarini anglatib ketgan fizika bu fanlar otasi ximiya algebra unga egizak nyton arifmetning qo'shgan hissasi fizika faniga qo'ygandir bezak Asalon As fizika, uluk fizika, lahzamla sembilan bokla fizika. Kimyo fanı örgənimiz, davatımız büyüktür. Diyoliler hamma kimyo fanidi ko'zimiz ochgan ilmga samoga birga yo'l ochgan mo'jizalar olami nurlarin sochgan yashar zamonlar bu o'tsadamfan kimyo juda ajoyib har narsa bo'lar g'oyib goh qattiqu goh shirin bunda kimyo yashar sulim go'shalari dillarga yoqar tong sahar quyoshi biz tomon boqar borini ulashib ona tabiat insondan mehru shafqat nuqtar inson tabiatdan olishdi bod bot deyishdi <feyle> bu ne'matlar yetar umrbod tabiat ko'rkiga qilishdi lozim bo'lmoqchi bo'lishdi undan ham ustun Человечество с самого начала тесно связано с природой. <таспоуз> она нам как родная мать защищает нас, кормит и оберегает. И поэтому она взамен требует заботы и любви. Мы должны беречь нашу природу. nature that surrounds us is beautiful with plants animals and humans it is the duty of everybody to preserve our nature and contribute to its beauty